Ba'zan hech narsa ko'nglingizga sig'maydi. Yuragingiz charchagan, ichingizda og'riq, lekin nima yetishmayotganini o'zingiz ham bilmay qolasiz. Shunchaki bir dam olishni, sakinatni, ruhiy charchoqdan qutulishni xohlaysiz. Shu damda bitta manzil bor. Allohning bayti. Bu sizni davolaydigan, qalbingizga taskin beradigan munosib yo'l. Biz siz uchun umrani bir qadam oldinga suradigan maxsus video tayyorladik. Ushbu video sizni umraga borishga ruhlantiradi. Ruhiy charchoqdan qutulishingiz va dunyo tashvishlaridan xoli qolishingizga yordam beradi. Va nasib etsa, umrangiz mukammal o'tishi uchun tayyorlaydi. Izohga plyus belgisini yuboring va biz sizga ushbu maxsus videoni yuboramiz. Yuragingiz kutayotgan chorlov balki mana shu bo'lishi mumkin.